Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar. Xudo xolasa bugungi video syomkamizda oxirigacha kuzatib, bittadan like bosib turasizlar akalar. Katta partiyalarimiz yetib keldi xudo xolasa. Qo'ylarni zo'rini olaman degan akalarimizga bugun xudo xolasa arzon bo'ladi. O'ta ham go'zallardan kelgan videoni oxirigacha kuzatib aka like bosib tursangiz sizga partiya qilib ko'rsatib beramiz akalar. Bugun qo'yni zo'rini olib keldim deb Zafarjon akam chaqirdilar. Xudo xolasa 70-100 ga yaqin qo'ylari bor ekan. Xudo xolasa partiya qilib chiqarib beramiz. Qo'ralarda ham bor, kelib ko'raman deganlarga lakasalar tashlab beriladi. Bittadan mehnat qadrlab, like qizartirib turing hoji aka. Biz videolarimizni boshladik. Mashalloh hoji aka, mana bu arasha yarichkalarga bitta e'tibor berib qo'ying. Ayri dumba, tikka dumbani zo'rini olaman degan akalarimizga Mashaalloh hoji aka, hammamizga mana shunaqa liniyalik, toza nasldorlardan boqish nasib qilsin. Assalomu alaykum, hurmatli Arashan yarichka ishqibozlari. Xudo xolasa bugungi video syomkamizda oxirigacha ko'ringlar aka. Bugunga salkam 100 boshga yaqin qo'ylarni zo'rlar chiqadi. Videoga ham chiqmaydigan qo'ylarimiz ham bor aka. Kelib ko'rsalaring, lakasalar tashab beriladi xudo xolasa. Bugungi video syomkamizda Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida kanalimizdagi arzonchi bu ikkinchi chiqishlari xudo xolasa bugunga zo'rlardan chiqarib beraman dedilar. Zafar akamizning xonadonlaridamiz. Bugun 9-aprel hafta kuniga payshanba boshlangan kunlaring hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya xudo xolasa arzon qilib bugun kanalda xudo xolasa ikkinchi chiqishimiz, lekin klientga ishlayman deb chaqirdilar. Videoni oxirigacha kuzatib, bittadan like bosib turasizlar. Assalomu alaykum Zafar aka. Maza yaxshimi? Yaxshimi? Rahmat. Bugungi zo'rlar kelganmi aka? Xudo xolasa zo'rlardan keldi. Bugun videoni oxirigacha ko'rasizlar. Bugunga o'sha katta partiyadagi qo'ylar keldi. Haqiqat zo'rlardan shu Arashan deysizlarmi, Xorazm deysizlarmi, like bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab zo'rlardan chiqarib beramiz. Mashaalloh, mana akalar, haqiqiy Arashan Edilbay qo'zlarimizda zo'rini olaman degan obunachilarga yetib kelgan. Eng arzon narxlarda bugun sotib olinglar akalar. Haqiqiy zo'rini olaman degan akalarimizga bugun aka partiya ko'p dedingiz-a? Bugunga katta partiya Akmaljon. Qisqa qilib ma'lumotlarni beraveramiz-a? Zarni yo'lda qilib tasdiq etamiz. Gap yo'q. Birinchi partiyaga son nechta? Birinchi partiyaga 7 dona Akmaljon. 7 dona. Haqiqiy qo'ydi zo'rlardan ekan lekin. Bu baldax taqilganlar bu qo'chqormi, so'nliqmi? Bular hammasida o'zi baldax bor, o'zimiz bir netkani qo'yganmiz Akmaljon. Buni bitta qo'chqori bor mana. Bir dona qo'chqor lekin. Buni seleksiya qilaman deb Mashaalloh, mana hoji aka dumba razreziga bitta ahamiyat berib qo'ydi. Karbonus haqiqiy o'zi to'lovga kelgan buni qarang. Mashaalloh. To'lovga kelgan mana qo'chqor. Bitta qo'chqormi shunda? Bitta qo'chqor, qolgan hammasi sog'liq. Bir dona qo'chqor, qolgani hammasi urg'ochi variantlardan zot yo'nalishiga ko'paytirib yuraman degan akalarimizga mana sizga zo'rlardan kelgan aka. Soni 7 dona, 7 dan biri Xizr degan variantlardan. Bularning yosh oyligi qanaqa aka? Yosh oyligi 4 oy 5 oy atrofidagi qo'zi. 4-5 oylik atrofida. O'tgan safar ko'pchilik akalarim telefon qilishibdi, ko'tara olmayapsiz. Menga telefon qilishdi. Sizlaringizdan uzr so'rayman. O'tgan safar to'g'risi qo'ylarni o'zi bir kishi olib qo'ydi-da. Gap telefonlarni ham ola olmadim. Bugun xolasa hammalariga yetishadi. Qo'y ko'p. Qo'y ko'p bugunga akalar. Mana cho'chimay, erinmay telefon qilsalaring xudo xolasa 24 soat aloqaga chiqishadi biz obunachilar. 24 soat aloqadamiz. Gap yo'q. Bularni aka bir joyga nech puldan beramiz? Hammasini. Bularni Akmaljon to'g'risi 5 milliondan chiqarmoqchi edim. Siz obunachilarga 4 dan. Yo'q, 48 dan kelishtiraman aka. Hammasini olishsa bugun partiya ko'p ekan. 47 dan berishsin mana. Bar aka. 4 million 700 dan. 700 million olsin. Dastlabkasini qilib beraman. Qo'chqori ham ichida ketaveradi. Qo'chqori ketaveradi ichida. Gap yo'q, mana akalar. Qo'ylarni ko'ringda, hammasini bitta oila qilib boqib yurasiz. Mana shu jonivorlarni aka bir joyga tashlab qo'ysangiz ishonavering. Chiroyli puldan avgust oyidan qo'zlar aka tayyor bo'lib qoladi. Xudo xolasa tayyor bo'lib qoladi. Hali 5 oy bor, to'g'rimi? Ko'chib ko'ran qo'z so'liqlar o'zi. Hozir biz necha oylik dedingiz bularda? 4 oy 5 oy atrofida. 4-5 oylik bo'lganda, hop. Bu ham shu bo'k yemgan variantlari. Gap yo'q. 5 oylik bo'lsa ham yana bir avgustga 5 oy bo'lsa 10 oylik atrofidagi qo'y bo'lib qoladi. Mana akalar, xudo xolasa mana bu jonivorlar tashlab qo'ysangiz 90-95 metr turadigan variantlardan bo'lib ketadi. Ishqivoz tavsiya qilaman. Metrdan o'lchaycha qo'yinglar. Bo'ldi, bir ikkitasini o'lchaydi, bo'lmasa aka. Vaqt cho'zmaylik, obunachilarga jonivor 5 oylik qo'zini qarang, 70.
Mana. Qo'yaver. Qo'chqor. Bu yilgi to'qliq o'xshadi aka 70 plus. Va xolos 70 plyusga olishasiz Akmaljon. Bo'ldi, narxini aka sal kelishtirib beraman. Vaqt cho'zilib ketyapti aka. Chiroyli qilib obunachilarga beraver. Bo'ldi 4 million 600 mingdan telefon Yo, qilasiz. 4 million. Dastavkasini qilib beraman. O'ylashmasiz. O'likda viloyatga bormi? O'likda viloyatga bor. Yana azdan kelishtirib beraman aka. Realni narxini chiqaraveram. Bir joyga. bilan bersin dastavkasini qilib beraman. Barbar aka. 4 million 500 ming so'mdan bo'lsa bir joyga ketaveradi aka. Ha, telefon qilishsa shoshilib tez Akmaljon bunaqa narsalar hadeb ham kelavermaydi. Har zamonda bir kelib qilyapti. Kam bular ama. 4 million 500 dan bo'lsa bir joyga hammasini olaman degan akalarimizga ketaveradi akalar. Ishqibozga aloqaga chiqarasizlar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib, bittadan like bosib turasizlar Bu akalar. birinchi partiya. Mashalloh hoji aka, mana bu arasha yarchikalarga bitta e'tibor berib qo'ying. Ayri dumba, tikka dumbani zo'rini olaman degan akalarimizga mana sizga elita variantlardan aka. Yuziga ahamiyat bering-da, haqiqiy zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga. Soni ham sizga o'sha qo'rangizga sig'adigan variant. 6 dona ekan aka. 6 dona buni soni aka. 6 dona bitta qo'ra variantlardan. Bularda ma'lumoti, qo'chqor sog'liq qanaqa bo'lar aka? Akmaljon, buning ichida ikkita qo'chqori bor. 2 dona qo'chqori bor. Qo'chqori bor. Qolgani urg'ochimi? Qolganlar urg'ochi. 2 dona qo'chqor, 4 dona urg'ochi shunda. Shunday. Gap yo'q. Mana akalar haqiqiy zo'rini olaman deganlarga oq yuz variantlarda aka bularda ham narxi arzon bo'ladi, xudo xolasa. Narxini yo'lda qilib beraman Akmaljon. Yosh oylik qanaqa yosh oyligi? Yosh oyliklari bir 4 oylik abada Akmaljon. 4 oyligi yo'q bu yog'ida. Mana akalar yuzlariga ahamiyat bering-da, haqiqiy zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga mana sizga zo'rlardan keldi. Mashaalloh, mana bir-biridan chiroyli, go'zal variantlarda. Bitta qora ekan aka qo'ylari. Bitta qora. Mana oyoq qo'llari hamma yog'i kelishgan, xudo xolasa zo'rini olaman deganlarga dumba razrezlarini ham bir ko'rsatib qolamiz aka. Mana jonivorlarni ko'ring-da. Qo'yda Akmaljon birorta bir xunugi yo'q. Hammasi chiroyli, terilgan qo'ylar. Ichida pasi yo'q ekan, qo'ylar. Kerak bo'lsa burilib terilyapti. Mashaalloh, mana akalar. Hammasini olib qo'yinglar, yutasizlar. Qo'ylar terilib olganiga bitta ahamiyat bering-da. Qo'yda zoti bor, xudo xolasa zo'rini olaman degan akalarimizga mana sizga yetgan aka. Jonivorlarni bitta ahamiyat berib qolasiz qo'zlarga. Bularni nech puldan beramiz aka? Hammasi 4,5 ga ketaveradi Akmaljon. Kelishtirib beraman aka, hammasini olishsin buni. Bir joyga olish obunachilar xursand bo'lib boqib yurishsin aka. Endi narxni tushirib beraman Akmaljon. 4 million 400 dan beraman. Ya sal kelishtirib beraman. 4,5 dan qo'ymoqchi edim bularni ham mayli. Bo'lishini chiqaraman aka. Endi narx tushib beray, to'g'risida 4 million 400 olsin. Ular demak aka, hammasini olishsin aka bir joyga. Hammasini olishadimi? Hammasini olishadi. Hammasini olsin 4 million 300 mingdan bor aka. Joningiz sog' bo'lsin. 4 million 300 ming so'mdan bo'lsa, yetkazib olib berasiz. Dastavkasini qilib beraman. Gap yo'q, mana akalar 4 million 300 dan bo'lsa, hammasini olaman deganlarga ketaveradi. Ishqiboz aloqaga chiqinglar aka, mana shu qo'zlar ozgina sabr qilib tursangiz, xudo xolasa chiroyli sizga effekt olib keladi. Dumba razrez o'ta ham chiroyli qo'zlardi. Bu kichkina qo'zi aka hali. Ishqibozi sirrazi aloqaga chiqarasizlar. Bu yosh, kelajagi bor. Siz aytyapsiz, yosh deyapsiz. Haqiqatan kelajagi bor. Aka bu qo'yiladi. Gap yo'q. Keyingi partiyalar ham bormi aka? Bugunga Endi boshlandi-ku partiyamiz. Boshlayveramizmi keyingi partiya? 4 million 300 dan. Ikkinchi partiya. Ikkinchi partiya, uchinchi partiya deyish tursa, o'shanda adashmaymiz. Nima qo'y ko'pda bugunga. Mashaalloh hoji aka, hammamizga mana shunaqa liniyalik, toza nasldorlardan boqish nasib qilsin. Mana bu jonivorlarga bitta ahamiyat bering-da, yuzi toza, o'zi toza. Qoni ham toza degan variantlardan ekan aka. Akmaljon, asli bular dollarga chiqadi, siz kanalingizga so'mda qo'yib beraman. Qo'ylarni ko'rsating. Mashaalloh, mana akalar. Eng arzon variantlardan qo'zlarga bitta ahamiyat berib qolsa hoji aka. Haqiqiy zo'rini olaman degan akalarimiz bugun aloqada bo'linglar. Eng go'zallarini olaman degan akalarimizga o'ta ham go'zallardan keldi akalar. Soni nechta aka? Akmaljon, bu yerda soni 7 dona. 7 dona bu ham, ha? Ham seleksiya qilishadi Akmaljon. Mana qo'chqarni qarang. Mashalloh. Yuziga ahamiyat bersin. Qo'chqor raqamini bitta ko'rsatib qo'yaylik. 45-43. Yo'q, qarang. Yuzi ham appa olgan jonivor. Dumba razrez qarang. Mana shu urg'ochilardagi kattasini ko'rayotgan bo'lsangiz 1200, 1,5 ming chiqarishyapti-da. Mana shu qo'zlar xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Ishqiboziga aka aloqaga Hozir chiqing. tavsiya qilaman Akmaljon. Bular hali yosh aka, Bular kelajagi hali bor. yosh, jon endi katta emas, uni ko'rib, ammo to'g'risi bizga ham baland kelyapti Akmaljon bular.
Joningiz omon bo'lsin. Mana akalar, soni 7 dona, bitta qora variantlarda hammasini olinglar aka, yutasizlar. Qo'zlarni zo'rlardan keldi lekin mana akalar. Bularni yoshligi 4 oylikka beraveramiz yo 3 oylikka? 3 oylik abada qo'zlar Akmaljon. Mana akalar. Hech shuni bizdan tepasi bo'lmaganmiz, 3 oylik abada ham taxmin qilib aytaveramiz. Mana, xudo xolasa bular aka yillab bollarini olib ham ko'paytirib yuraverasiz. O'sha qo'yim qarib qoldi, yoshidan o'zi tashlab qo'yay degan obunachilar tashlab qo'ysin, lekin qo'ylar vaqti zo'r, oq yuzda tozalarda. Faqat yarichkalari. Toza yarichkalarda. Joningiz omon bo'lsin. Mana akalar. Qo'zlarga bitta ahamiyatni berib, like bosib turasizlar. Bularni hammasini nech puldan beramiz aka? 5 ta Akmaljon. Sal kelishtirib bering. Partiya narx tushadi, esingizda bo'lsa. Ko'tarilmaydimi? Yo'q, bizda ko'tarilmaydi, endi tushadi faqat. 4 million 300 mingdan berishdan dastlabki 4 million 300 ming so'mdan hozir chiqardingiz. Ha, chiqardimmi? Bo'ldi 4 million 200 mingdan. Yo'q, sizdan bo'lganda 100 ming so'mdan bo'lganda so'ramasin, sal kelishtirib bering. 4 million 100 mingdan olsin, maza qilsin. Barbar aka. Bizdan olgan odam ozgina bahra olsin, biz xursand bo'lamiz. Joningiz omon bo'lsin. 4 million 100 dan bo'lsa ishqiboz aloqaga Lekin chiqarasiz. obunachilar, qarab, like bosib tursin. Xudo xolasa obuna bo'lib turinglar. Bundan zo'rlarini chiqarib beraman. Ikazagi ham bor. Gap yo'q, mana akalar. Ekazagi variantlari ham bor. 4 million 100 ming so'mdan bo'lsa, mana aka sizga haqiqiy mana lina, mana zotli, xudo xolasa haqiqiy zo'ridan kelgan. gap yo'q. Qo'zlar lekin yuzi ham oq ekan, toni ham chiroyli ekan. Bozordagi hashak qo'yga solishtirmaysiz. Bu qo'zlar ishonavering. Ozgina vaqtingizda bular katta chiqadi. Ko'ryapsiz, ko'tarib olib buni 5 ming dollar, 20 ming dollar qilishyapti. Lekin qo'zlar ekan, lekin qo'zlar mana. Ekazak tomonlari ham bor ekan. 4 million 100 dan aka, telefon qilishda xayri sunnati bor-a? Telefon qilishdan ishni bitiramiz Akmaljon. Bu 3-partiya. Bu 3-partiya. 4-partiyaga o'tamizmi? 4-partiyaga o'tamiz. Xudo xolasa 4-partiyamizga ozgina yirigidan, lekin narxi arzonidan qidirgan obunachilarga yetib keldi. Bugunga sizga sutga to'ygan variantlardan o'zi sirazi katta bo'laveradi aka. Bu sirazi oldiga o'sadi bu qo'zlar. Qaytmaydi xudo xolasa. Ozginadan yem hashagiga e'tiborni berib tursangiz aka, liniyani olasiz mashq qo'zlardan. Bodom gulni bitta ushlangda quloqini ko'ringda. Aka, quloqni ko'ring. Alloh mana aka. Xudo xolasa bo'ladigan narsa boshidan ma'lum degan variant mana ko'rinib turibdi o'zi. Qo'yavering bo'ldi. Garbonosi ham bor ekan, kichkina bo'lgani bilan, ha. Dumbarazlari hammasini cho'tka ekan. Bularning yoshlik qanaqa? Bularning yoshlik ham Akmaljon 3,5 oylik bag'ida. 3,5 oylik, 4 oylik atrofidagi qo'ylarimiz. Bularda hammasi urg'ochimi aka? Buni ham bitta qo'chqor bor Akmaljon. Qo'chqor ham, lekin qo'chqorga o'ta kuchligidan qo'shib qo'yibsiz, aka. Mashalloh. Dumbasini qarang. O'ta zo'ridan Akmaljon. Mana arashan qo'zlar. Buni olib seleksiya qilsin, maza qilishadi. Baraka topishadi. 4 ta urg'ochi, bitta qo'chqor. Ha, 4 ta urg'ochi, bitta qo'chqor buniki. Shu pul arzondan so'raganlar. Tillaragan lekin mana bular aka. Dumba razrezlari ham chiroyli qo'zlar. Narxchi aka buni narxi. Buni ham 4 million 200 dan beraveramiz Akmaljon. Partiya o'zingiz aytdingiz yaqinda narxini tushirib beraman deb. Bo'ldi 4 million 100 ming so'mdan olibsan. Yo'q, nima demang aka. Like tali ham bosmayapti. Like'ni chiroyli qilib bosib qo'yib duo qilishga o'tiribdi aka. Aka like bosib qo'ying, 4 millionni olsin, baraka topsin. Joningiz sog' bo'lsin. 4 million so'mdan bo'lsa, mana sizga arzon qulaylardan aka. Yirigini olaman degan obunachilar, mana jonivorni ko'ring. Dumbas chiroyli aka, mana shu qo'zni ham aka. Qo'ylar birorta xunigi yo'q. Xunigini keyin biz chiqarmaymiz bunga. Gap yo'q, mana aka. Obunachilar sifatli yaxshidan solsin, ertadan o'g'onga baraka topishadi. Gap yo'q. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Bu 4-partiyami? 4-partiya. 4-partiya. 5-partiyamiz ham bor aka. Bor. Ketdik unda 5-partiyaga o'tiramiz. Gap yo'q. Xudo xolasa videoga chiqarganimizni chiqaramiz. Qolganini aka lokatsiyani tashab beradilar, kelib ko'raverasizlar. Nimaga aka uspetqi bo'lmayapti, kun kech o'lyapti. Bularni jonivorlarni bir joyga olishingizni tavsiya qilaman aka, qo'ylar zo'rlardan keyin. Shoshilib qoling, keyingi partiyaga o'tiramiz. Mashaalloh, mana akalar. Xudo xolasa partiya narx tushadi. Bugunga partiya narx tushgani bilan yiriglashib ketyapti. Yo'q, qo'ylarimiz aka. Akmaljon, narxi bilan hammasi holatiga qarab, sifatiga qarab. Gap yo'q, mana akalar. Jonivorlarda Xudo xolasa aka bugunga shoshilib qoling. Sizga 20 ta, 30 ta qilib chiqarilgani yo'q, ozgina chiqarilyapti. Ma'noli bo'ladigan narsalar chiqarilyapti.
Dollardan qo'yam, vaqti boshqacha ekan. Xudo xolasa hammasi zo'r Akmaljon. Gap yo'q, Ular mana sifatini javob. ko'rsating. Soni nechta aka? Soni 6 dona. 6 dona. Ular hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor olib boqaman deganlarga tavsiya qilaveramiz. Faqat zot yo'nalishiga boqib yurishadi aka bular. Xudo xolasa Mana akalar, yaxshi urg'ochilarim bor, qo'chqor zo'ri yo'q degan obunachilarga yetkigan xudo xolasa. Mana sizga ayri dumba, tikka dumba variantlardan aka. Soni ham ozgina, qo'rangizga mos variantlardan aka. Shoshilib qolinglar, bugunga zo'rlar chiqaradi. Faqat zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga sizlarga mana jonivorlar zo'rlardi. Ko'kam lekin o'ta boshqacha narsa ekan aka. Mashaalloh. xolos hammasi yaxshi sifat kerakman. Qo'ydi ko'ringdi, jonivorda. Gap yo'q. Mana xudo xolasa zo'rini olaman degan obunachilarga o'ta ham go'zallardan kelgan. Ularni hech puldan qo'yamiz aka obunachilarga. 4 dan Akmaljon. Yo, partiya narxini tushiraman dedingiz o'zingiz. 100 mingdan yana o'tib beraman. Yo, 100 ming, 200 ming bo'lganda so'ramasdim aka. Bo'ldi, 200 mingdan kam olsin mana. Chiroyli qilib bering, kelishtirib. Sizni hozir 200 ming deb aka, sizni gapingizga, yo'lingizga yurdim. Endi bulardagi chiroyli qilib obunachilarga o'z partiyamiz oxirlab qolyapti. Bo'ldi Akmaljon, 3 million 700 dan olsin, baraka topishadi. Nima deyman aka? Endi 4 milliondan chiqarsa asli bo'ladi. To'g'risi, mana shunaqasini sotishyapti ham. Bir joyga olishdan aka bomba bo'lsin, qo'chqori bular. Arzon 3 qo'yib bering. million 600 mingdan bersam, dastavkasini qilib beraman bir joyga. Joningiz zamon bo'lsin. 3 million 600 dan. 3 million 600 mingdan ketaveradi. Bitta joyga. Tekisdan qilib beraveraylik endi. Bitta bomba bo'lsin. Qoplasin. O'zi 4 million chiqarish kerak bo'ladi narxi to'g'risida. Obunachilaringizga bo'lyapti o'zi. Keyingi safar azna qo'shib aytaverasiz. Baraka 3,5 milliondan a? 3 million 600 ming. Ular 3 million 500 dan aka bir joyga mana hammasini olsa xursand bo'laman. Qollar Akmaljon to'g'risi 4 milliondan bermaydi ajratish kerak. O'zimizga ham. Endi optim kelgan optim olsin. Bozordan arzon bo'lsin, bozordan aka. Bozordan olsa, qayda solishtirib ko'raveradi. Bo'ldi, 3 million 600 dan ham telefon qilib o't beradi. Shu an shayda o't bering mana. Vaqt portlab ketadi. 3 million 500 dan bir joyga, 6 ta ham bir tortadan akalarimizga. Vodiy bo'ylab qilib berasiz bo'p dastlab. Telefon qilsin ish bitadi. Baraka. Telefon qilib odamni ishini bitiramiz. 3,5 million so'mdan ketdi akalar. Ishqibozga tavsiya qilaman, aloqaga chiqarasizlar. Haqiqiy arzonini olaman degan obunachilar bugun shoshilib qoling aka, mana arzon bo'lyapti bugun. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Telefon qilsa ish bitadi. Keyingi partiyaga o'tamizmi? Keyingi partiyaga o'tamiz. Akalar, xudo xolasa bu bizni keyingi partiyamiz 4 dona qora kashtandi. 50 tasini ishqibozga mana sizga yetkigan aka. Bugungi videoni oxirigacha kuzatib turasizlar. Sizlarga zo'rini olaman degan akalarimizga bugun haqiqatdan partiya ko'p aka. Shoshilib qolinglar. Bu 5-partiyamizmi? Shunaqa Akmaljon, 5-6 partiya. O'zini ko'ringdi, dumba razrezlar. 6-partiya Chotki variantlardan. Qo'ydi zo'rini olaman degan akalarimiz bugun aloqada bo'linglar. Telefon qilyapti turib aka 4 ta kashtandi ko'rdim desangiz, siraz tushunishadi, xudo xolasa. Qo'y olaman degan odam qo'yga yolchiydi Akmaljon. Xudo xolasa. Lekin qo'y olishda adashishmas ekan-da. Qo'y olishda umuman Zo'rini olishar ekan faqat. Sifatini olishadi. Mana akalar, sifat darajasi 100 ga 100 variantlardan. Toni ham toza, o'zi ham toza variantlardan. Dumba razreziga ahamiyat bering. Kichkina qo'zida aka. Buni olish oson Akmaljon. To'g'risida, sifat bo'lmasa sotish qiyin. Buni olish oson. Shu to'sham oson emas lekin. Lekin yaxshi narsa olsin, baraka topishadi. Mana qo'chqor Akmaljon. Qo'chqor. Qolgan urg'ochimi? Ha, buni seleksiya qilishadi-da, buni qo'chqorni qarang. Joningiz Haqiqiy yiltir simli. O'ta ham go'zalini olaman degan obunachilar, shoshilib qolinglar. Shoshilib qolinglar aka. Yemichlarga bir hafta sinovlar bor aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Akmaljon arzon narsadan sifat qidirishmasin-da. Sifatli narsani arzoni bo'lmaydi. Sifatli narsani arzoni bo'lmaydi hech qayda. Arzon narsani bergan qo'yishmaydi. Joningiz omon bo'lsin. Zo'rini olaman degan obunachilar shoshilinglar aka. Mana sizga arzonlarda. Bularda 3 ta urg'ochi, bitta qo'chqor, nech puldan ketaveradi bir joyga. Akmaljon, bitta narx aytaman. Bo'lishini aytaman aka, tortishmaylik. Endi 4 million 38 emas, sizni obunachilaringizga qo'llab-quvvatlab turishaman deyap, lakni bossin 4 million, 3 million 500 mingdan ketaveradi. Joningiz omon bo'lsin. 4 million 500 dan qo'ymoqchi ekansiz-a? Yo, bular o'zi baland kelgan Akmaljon. Gap yo'q, mana aka. 3 million 500 dan bo'lsa, ishqiboz aloqaga chiqarasizlar. Qo'ydi yaxshisini olaman degan obunachilar, shoshilinglar. Bugun zo'ri kelgan. 50 ta 60 ta mas'ul. Turgan puldan bo'yoq tashab qo'ysin, maza qilib baraka topishadi Akmaljon. Gap yo'q mana aka. 50 ta 60 tani quvib bir partiya qilinmaydi. 4 ta chiqar, 6 ta 4 ta chiqariladi, faqat zotga 50 talar chiqadi. Bu bizni
Oxirgi partiyamizmi aka? Yo'q, ikkizaki bor Akmaljon. Jomoni bormi? Egiz bor, zo'ri bor, xudo xolasa. Boshlayveramizmi? Boshlaymiz ikkinchi partiya. Mana akalar, egiz qo'ylarimiz chiqib kelyapti, xudo xolasa. Mashalloh. Shergini bunday ko'rmasa sraz barar ekan aka qo'ya. Bu sherigini qidiradi Akmaljon bu. Joningiz omon bo'lsin. Quloqni qarang, mashalloh. Mana egizni zo'rini ish qilyapti, yetdi. Haqiqiy egizni zo'riga yetdi mana. Jonivorni ko'ring-da. Bir jup ekan. Bunisi qo'chqormi? Bular ikkalasi ham urg'ochi Akmaljon. Ikkalovi ham urg'ochi. Ikkalasi ham Faqat urg'ochi. seleksiyaga boqib yurishar-ekan-da aka. Va xolos seleksiya qilishadi Akmaljon bularlar. Yebishlari sinovda o'tdimi? Yeba uchmoqlari sinovdan o'tdi Akmaljon. Bexujal sinov olishaveradi. Mana akalar, dumbalarni ko'ring, jonivorlar chiroyli ekan lekin. Ikkalasi bitta qo'ydi bolasi. Bitta qo'ydi bolasi mana jonivor. Egizni ish qilyapsiga da xolasa shoshiling aka. Mana egizni zo'rlardan. Yem hashakka kirib qolgan aka. Hamma narsa yeyveradi bular. O'tga kirgan Akmaljon. Bexijolat. Mana akalar, yebishlarga sinovlarini berilyapti. Shoshilib aloqaga chiqaringlar. Bular Jonidan Akmaljon bunday narsa-da, jonidan boshqasi garantiyasini beramiz. Bir hafta sinov olishaveradi, bir hafta mumkin. Gap yo'q. Joniga 1 minutga garantiya bermaymiz, to'g'risi-da. mana akalar, egizni ish qilyapsiga. Bu bizning oxirgi partiyamiz. Xudo xolasa, ekazab qo'ylarimiz qo'yiladi, lekin zo'r ekan jonivorlar. Haqiqiy san'at asariga mana sizga zo'rlardan yetib keldi. Bulardan necha puldan beramiz aka? Realni narxi. 7 ga beramiz Akmaljon, obunachilaringizga. Men partiya chiroyli qilib tushib beraman deb boshida videoni boshida va'da berdingiz. Bo'ldi. Bo'lishi olib, tortishmaylik. Oxirgi partiya. Kezagimiz olissin, 3 million 400 mingdan beraman. Yo'q, nima dema aka. 68 bo'ladimi? 68 bo'ladi. Bitta so'raymiz, bo'ladiganini chiqaraylik aka. Ikkovini olishsa aka 6,5 million so'm berishadi. Chiroyli qilib, Undan cho'q qochib ketadi. chiroyli qilib dastakyoq berasiz. Xursandchiman. 67 ga. Yo'q, nima dema. Barbaraka men ketsin. 6 million 500 ming so'm berishadi. Dastlabkasini 12 ta viloyatga qilib berasiz. Unda qoladi Akmaljon. 600 ming qo'shib berishadi. Baraka. 6 million 600 ming. 6 million 600 mingga. Olsin mayli, ammo lakni bosib tursin. Joningiz omon bo'lsin. Gap yo'q mana akalar. Narxi quloylardan keldi. Mana shu jonivorlarni bitta qora qilib boqib yursangiz aka, ekazak, xudo xolasa xudo berib ektidan tug'ib berib qoladigan bo'lsa, 5 oy boqing aka, bular dekabr, noyabrlarda tayyor bo'lib qolsa kerak aka, xudo xolasa. Shunday. Ishqiboz aloqaga chiqarasizlar akalar. Bu biz oxirgi partiyamiz. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimiz keyingi tayyor bo'ladi-da. Bu yildan keyinga tayyor bo'ladimi bu aka? Sog' bo'linglar, xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha like bosib esdan chiqmasin.